Zamonamizning mashhur sohib qalami Xattot Habibullo Solihni bugungi kunda ma'rifatparvar ahlimiz yaxshi biladilar. Bu inson uzoq asrlik madaniy tarixiy meroslarimizdan biri bo'lgan xattotlik va kitobat san'atining bardavomligini saqlashda o'z munosib hissalarini qo'shib kelayotganlardan. E'tiboringizga havola etiladigan bugungi suhbatimiz aynan ushbu olimning xattotlik san'ati va o'tmishi, buguni, ertasi hamda uning ma'naviy ozuqasi haqidadir. Adab o'rgangilu ilm hosil qil, ahli ma'noga o'zni vosil qil, Navoiy buva aytib ketgan ekanlar. Shuning uchun ilmdan oldin adab o'rganish kerak. Tarixga nazar qilsak, har bir xalqning bir etikasi o'zini yozmasiga o'tadi-da. İjtimoiy maishiy holatda ham ko'rish mumkin kishining madaniyatini, taraqqiyotini, pam-farosatini. Shuning uchun xatda o'sha ancha-muncha farosat bugungi kunda mana shu Qur'on harflarini erishilgan kalligrafik darajasiga boshqa xatlar erishgan emas. Aytdim-ku, 100 dan ortiq turi tan olingan. Xat bilan kishini zavq, ko'zini quvontirib, dilni xushnud etish darajasida ishlov berilgan san'at asari. Ya'ni xattotlik fan darajasiga ko'tarilgan. Xalqaro bellashuvlar bo'ladi. Mustaqillikdan keyin xalqaro bellashuvlarda ishtirok qilib, ko'p mamlakatlarda lol etishlikka ham buyuk ajdodlarimiz bizga qoldirib ketgan ilmiy meros sabab bo'ldi. Naqshi bezak bilan hammani lol etishga muyassar bo'ldik. Habibullo Solih 1949-yilda tug'ilgan. 1968-73-yillari Buxorodagi Mir Arab madrasasida, 1973-75-yillari Toshkentdagi Oliy diniy maktab, hozirgi Imom Buxoriy nomidagi Islom institutida tahsil olgan. 1970-1982-yillar O'zbekiston ta'mirlash va loyihalash ilmiy tekshirish institutida faoliyat yuritib, Markaziy Osiyoning eng yirik tarixiy me'moriy obidalarini tiklanishi va ta'mirlanishiga hissa qo'shdi. Sharqda, jumladan O'rta Osiyoda kitob bosish vujudga kelguniga qadar qo'lyozma kitob tayyorlash, ularning nusxalarini ko'paytirish, ya'ni matn ko'chirish bilan xattotlar shug'ullangan. O'rta Osiyoda arab yozuvlari tarqalguniga qadar turli yozuv usullari bo'lgan. Masalan, So'g'di, O'rxun Yenisi, qadimiy turkiy xoqon yozuvlar va boshqalar. Qadimgi yozuvlardan bo'lgan Kufiy yozuvi ko'pgina me'morlik yodgorlik obidalarining bezagida saqlanib qolgan. Jumladan O'zbekiston musulmonlari diniy idorasida saqlanayotgan Usmon Qur'oni ham ana shu Kufiy qadimgi Hijoz adabiy yozuvida ko'chirilgan. Qadimda Fir'avnlar sulolasini hamma biladi. Ramses 13-sini hamma yaxshi biladi. Shunchalik donishmand, butun aytaylik yetuklikka yetilgan, lekin uzluksiz ta'lim sistemasiga e'tibor bermaganligi uchun Fir'avnlar saltanati yakson bo'lgandan keyin boshqa xalq uni yozuvlarini o'qiy olmay qoldi. Hatto bugungacha 6000 yillik manbalar o'qilmaydi, faqat hierogliflar deb to'xtaladi. Aytaylikki, bu bobolarimiz, buyuk ajdodlarimiz eradan hozirgi muomaladagi 2015-yildan 1000 yil muqaddam Issiqko'l atrofida Bitik toshlar shahri deyiladi. Shu yerlarda 5 metrlik toshga do'ppimizdagi tepadagi aytaylik shaklni o'yib yozib qo'yilgan. Tagiga 4 ta xonadonni chizib qo'ygan. 4lik tugallik, 4tovlan tugal bo'lsa, osmondagini endiradi, 6tovlan, ya'ni 6 o'g'lon ola bo'lsa, og'izda oshni oldiradi deb yozib qo'ygan. Tepadagi do'ppidagi shakl yorug'lik timsoli. Ya'ni bizni do'ppimizda boshimiz uzra hamisha yorug'lik porlasin degan ramziy ma'noni boshimiz uzra ko'tarib yuribmiz. Oldimizdan ko'rsa ham, yonimizdan ko'rsa ham 4lik tugallik ramzi, 4 ta xonadon. Keyingi davrlarda aytaylik, eradan 350 yil muqaddam Aleksandr Makedonskiy kelishligi bilan Rim saltanati O'rta Osiyoga yetib keldi. Ajdodlarimiz qadimiy Grek, Yunon bezaklarini amaliyotda qo'llab, hozirgi geometrik shakldagi bezaklarda grek deyishadi. Bu Greka Yunon bezaklari.
islom dini sharofati tufayli Qur'on yozuvi asosida buyuk ajdodlarimiz yana ham bezak harflarga bezak shakl berishligi bilan islomiy naqsh ham paydo bo'lgan. Shuning uchun islomiy naqshlarimizni bu islomiy Qur'on harflari degan so'z. Hattoki kashtalar, so'zana kashta deymiz, qo'pop ilma kashta deyiladi. Ana shu naqshlar masalan Ka'ba degan yozuvlar jay namozlarda ishlatilgan. Peshona qo'yadigan joyiga sajda gulini qo'ygan. Bu peshona qo'yadi, oyoq tomoni emas, peshona qo'yadigan tomoni. Demak, shunchaki bu naqsh gullar emas Bu ekanda. naqshlar. Shuning uchun aytdik-ku, bularning hammasi ilmihol mahsuli hisoblanadi, logogramma. Masalan, sondiqlarimizda qanday bir iboralar yozilgan, gilamlarga tasbihlar yozilgan. Butun dunyo xalqidan Markaziy Osiyo xalqlarini farqli tomoni ham shundaki, gilamlarni devorga qoqadi, hikmat so'zi bo'lganligi uchun. Biz masalan ustuvoslarimizdagi naqshi nigorlarda qancha hikmat borligi, gilamlarimizda hikmatlar borligini mana bugungi kunda istiqloliyat sharofati tufayligina qo'lyozmalarga e'tibor davlat siyosati darajasida qaratildi. Ma'naviy meros, ilmiy merosni egallash bilan albatta hamma hech kimdan kam bo'lmasligimizga yo'lboshchimiz, yurtboshimiz hammaga dalda berib, g'ayrat beryaptilar. Ana shunday zamonda, shunday makonda yashashning o'zi katta baxt, iftixor. Xattotlik Markaziy Osiyoda Temuriylar, Shayboniylar va so'nggi sulolalar davrida yuksak darajada taraqqiy etgan. Amir Temur davrida Mavlono Shamsiddin Munshiy, sangtarosh va xattot Oltun juda mashhur bo'lgan. Alisher Navoiyning shaxsiy kutubxonasida 11 ta yirik san'atkorlar Sulton Ali Mashhadiy, Abdul Jamil Kotib, Darvish Muhammad Toqiy va boshqalar samarali ijod qilishgan. Zahriddin Muhammad Bobur esa yangi xat va alifbo, hatto Boburiy ixtirochisidir. Kitobat san'ati bilan bir qatorda binolarning kitobalari, qabr toshlardagi bitiklar va buyumlarda xattotlik keng qo'llanilgan. Yodgorlik obidalarning peshtoqlaridagi yozuvi, devoriy tashqi bezagida Sherdor madrasasi, Tillakoriy madrasasi tashqi bezaklari koshinkorli g'ishtin bezaklar bilan bezab qo'yilgan. U quruq bezak emas, bu yerda hikmat bor. Uzoq-uzoqlardan ko'zga nigohingiz bilan eksteryer deyiladi inshootni. Shu muassas inshoot nimaga muassas bag'ishlanganligini bezagidan o'qisa bo'ladi. Ilm nur dilga surur keltirur iborasi naqshin g'ashtin bezaklar bilan berilgan bo'lsa, bu ilmiy muassasa bo'ladi. Ulug'bek madrasasiga kirsangiz qanchadan qancha devori bezaklarda hikmat so'zlar bor. 1 soatlik ilm ma'rifat egallash 70 yillik nafil ibodatdan afzal degan. Tillakoriy madrasasida ummatim orasidan chiqqan ahli ilmlar Bani Isroil qavmidan chiqqan payg'ambarlar maqomida dirlar deb yozilgan hadis shariflarda koshinkorlik bezakda qilib qo'yilgan. Maqbaralarda duoyi tilovatlar, masjidlarda ibodatlar, madrasa muassasalarida ilm ma'rifatga chorlovchi hikmatlar ham eksteryer, ham interyerda, ham oyat, ham hadislar bilan bezashgan. Yozuvlarda turlari ko'p. Mana qarang. Mana bu lom. Mana qarang. Mana bu ayn. Mana bu lom. Bu nima bo'ldi? Al-ilm bo'ldi. Al-ilm mana qarang. Nun. Mana. Al-ilmu nurun. O'rtasini to'ldirib qo'yish mumkin bunaqa bezaklar bilan mana. Mana qarang. Al-ilmu mana nurun yahsulu minhu surur. Tushundingizmi? Buni sulus xati deyiladi. Masalan, mana shunday misol uchun bu shu shaklda boshqacha ham yozish mumkin mana bunday. Qarang. Ana endi tepa qismini bo'sh qolmasligi uchun zinatli kufi xatida mana al
H, mana bu K. Al hikmatu mana. Al hikmatu lillah degan so'zlar bilan yozilgan. Sherdor, Tillakori, Ulug'bek madrasalarida. Qarang, bu sariq aytaylik. Koshinda bu yog'i oq, foni lojivard. Mana bu yerlarni to'ldiruvchi elementlar berilgan. Buni sulus xati deyiladi. Mana bunisi eng qadimiy mushaf yozilgan xat. Mushaf yozilgan xatni turini hozir odamlar kufi deyishadi. Kataloglarda, albomlarda ham kufi deyilgan. Yo'q. Bu Hijoziy qadim. Nafaqat inshootlarda ustuvoshni gapirdi. Uy ro'zg'or buyumlarida ham, laganlarda hikmatli so'zlar bor. Bir anjuman bo'ldi Islom madaniyat poytaxti yilida. Anjumanda endi ishtirokchilar butun olam ahlidan kelgan, bitta senator kelib yonimizdagi kulolchilarda laganiga bir narsa deyapti. Domla bu yoqqa keling deyishdi. Nima der ekan desam, nega dedi katta laganda dedi bo'yab tashlagansizlar. Ha, men aytdim bu xattotlik asarlari bu. Osh yeganmi desam, yes. O'zbek palov is good deb qoldi. Men aytdim, mana shunaqa dedim, o'zbek palovda dedim, mana shu lagan to'ldirib boloxona qilib turib olib keladilar. 4 tomondan bismillah deb pahlavon akalar, qani boshladik deb boshlaydilar dedim. Buyuk ajdodlarimiz o'zlarining kitoblarini, vasiyatlar kitobini hoshiyasiga yozib qo'ygan ekan dedim, muhim bir narsani. Zinhor bir insonga bir hikmat so'z aytmoqchi bo'lsang, och qoringa gapirma deb qo'ygan ekanlar. Shuning uchun dedim, aytadigan gapimiz dedim, och tagiga bekitib kelgan bo'lamiz dedim. Nimani bekitish mumkin dedim. Men aytdim, och qoringa dedim, gap fikrga o'rnashmaydi. Shuning uchun bismillah deb olib boshlagandan keyin dedim, lagan mana chetini qarang. Hoshiyasida ishtahani ochuvchi juda yoqimli naqshi nigor gullar berilgan. Bu ishtahani ochadi. Keyin dedim, ancha-muncha tamaddu ma'lum bir me'yorga yetgandan keyin dedim, fikr joyiga tushsa dedim, harflar chiqib boshlaydi dedim. Sekin-sekin harflarni olib, keyin o'ylab qoladi dedim. Keyin bunday yaxshilab bunday ochib turib qarasa dedim, less food better health deb yozib qo'ygan bo'ladi. O'rtoq, senga sog'liq kerak bo'lsa, kamroq yegil deb qo'yadi dedim. Oh, it is all right. It is all right. I am finished deb to'xtaydi dedim. Xursand bo'lishdi, bu ajoyib ekan. Biz aytdim, hamma narsa uy ro'zg'or belbog'lardagi hikmatlarni asli so'ramang dedim. Habibullo Solih Mushafi Usmon Qur'onining asl nusxasidan pergamentga 3 marta nusxa ko'chirib tayyorlagan. Bir nusxasi Malayziyaning Kuala Lumpur shahrida, yana bir nusxasi Toshkent Islom universitetida. Katta langar Qur'onidan Sankt-Peterburg va O'zbekistondagi nusxalari asosida teriga ko'chirib nusxa tayyorlamoqda. Habibullo Solih xalqaro xattotlar bellashuvida devoniy xat uslubi bo'yicha kuchli o'nlikdan o'rin olgan. 1999-yilda xattotlikda yangi tarz, naqshin bezak yozuvining alifbosini kashf qilib, bu sohada yangilik yaratgani uchun Lohordagi xalqaro xattotlar bellashuvida Parvin raqam Sharq yulduzi unvoniga sazovor bo'lgan. Mana bu naqshdi, mana naqsh shakli. Mana bunisi hamma biladi, mana shu ayn hisoblanadi. Ilm demoqchiman. Mana ayn, mana bunisi lom. Mana bunisi mim. Mana bu dumi. Ilm bo'ldi. Mana bu nuqta n-niki. Mana bu n-ni boshlanishi, mana bu vav. Mana bunisi r. Ilm nur. Buni iqosini ikkinchi tarafga qo'ysangiz naqsh bo'lib qoladi. Shuncha aytyapmizki, 21-asrda har qanday bezak o'qilinsin, ya'ni zinat hikmat bilan uyg'unligini nuqtasini topish kerak ijodkor. Bo'lmasam quruq bezak, zoya bo'lgan mehnat va isrof bo'lgan mahsulot. Mana bu a, buni kufi xat deyiladi. Mana a, mana qarang. Mana bunisi h. Mana bunisi k. Al-huk, mana bitta m. Al-hukmu mana bitta lillah. Ko'rdingizmi? Al-hukmu lillah. Madrasa, masjid, maqbara binolarida shu kufi xatida al-baqa'u lillah, al-hukmu lillah, al-qudratu lillah iboralari
yoziladi. Tinchlik, xotirjamlik timsoli turna hisoblanadi. Shuning uchun xattotlik asarlari degan so'zni turna shaklida berildi. Masalan, yo'lbars yoki tulpor shaklida berishadi, ichiga boshqa mazmun yozishadi. Biz boshqacha fikr tashladik ijodkorlarga. Shu ma'noni o'zidan kelib chiqish kerak. Shakl. Masalan, xattotlik asarlari degan so'zni mana shu yerda ko'rish mumkin. Mana bu X harfining nuqtasi. Mana bu itqi. Tumshug'i T, xattot deb o'qiladi. Mana bu pastki qismida L, I, K. Xattotlik A, S, R soyasi lari. Xattotlik asarlari shakli berilgan. Masalan, amerikalik bir professor Margaret Shepper xonim aytdilar, san'atlaringiz hammasi arab xatiganmi degandan ilhomlanib, farqi nima bizga? Qaysi xat bo'lsa ilhom bilan ijod qilamiz deb lotin harfida the calligraphy of art degan so'zni shu shaklda ishlab ko'rsatdik. Masalan, mana bu qamishda T, mana bu H, I, the kalligrafini K'si, mana bunisi A, L, L, I, G, R, P, H, Y. Kalligrafi soyasi O, mana bunisi F, of, oyog'i A, tirsagi R, tirnog'i T. The calligraphy of art. Shuning uchun shaklni, shu mavzuni, shaklini harflari o'z shu shaklda harflaridan berishlik bu ijodkorga mas'uliyat yuklaydi. Sohibi qalam egasi Habibullo Solih istiqlol yillarida ta'mirlangan va qayta bunyod etilgan ko'pgina me'moriy binolarda o'z shogirdlari bilan birgalikda kishilarni doim ezgulikka chorlab turuvchi hikmatli so'zlarni bitishda ishtirok etdi. Birgina Imom Buxoriy yoki Ko'kcha masjididagi ishlarni misol qilib keltirish mumkin. Shogirdlaringiz ichida qiziquvchi yoshlar bormi shunchalik? Shogirdlarim Xudoga shukr ko'p. Hatto mana Islom Mamad degan shogirdim xalqaro o'nlikka so'z xati bo'yicha chiqqan Istanbulda. Yana G'ofurjon Haqberdi. Ularning ishlari butun hastimom ularning ishi. Hozir yangi masjid, Minor masjidini ham asosiy matn tanlashga loyihasida qatnashdim, ularga topshirdim. Shogirdlarimning ishi mana shu Minor masjidi ham. Ko'kchada ham faol qatnashgan. Yana masalan orzuyim edi yoshligimda rassom bo'laman degan. Lekin otam rahmatlikni ko'rsatmasiga, qo'llashiga binoan men shu madrasalarda o'qib, shu ma'naviy meros, ajdodlardan qolib ketgan ma'naviyatlarni o'qib, shu ma'nolarni talqin qilishlikka so'raganlar. Aytganlarki, keyin bo'laverasan, bu narsa muhim degan. Zamon o'xshamadi, biz zamonimiz qatag'on bo'ldi, suronli bo'ldi, jang bo'ldi, boshqalar bo'ldi. Endi deb rassom orzu edim-da, rassom bo'lishni orzu edim. Rassomlik muassasasi yonidan o'tishda planshetlarni ko'tarib yurgan yigitlarni ko'rib, yuraklarim shu orqamga tortilib ketar edi havasimdan. Aslida inson yer yuziga kelgan insonlar fikr almashish vositasida yozuvdan foydalangan. Shuning uchun muqaddas Qur'oni Karimda alohida qalam degan sura bor. Qalamni egallashlikka buyruq oyati bor. Chunki qalam buyuk qudratga ega, yaxshilarni ko'kka ko'taruvchi, yomonlarni masalan yer bilan yakson etuvchi qudratga ega. Donishmandlar aytganlar, qalam guftoki man shohi jahonam, qalam kashro va maqsud merasonam. Navoiy buva tarjima qilib aytgan ekanlarki, qalam derki men jahon sultonidurman, qalamkashni maqsudiga yetkazurman. Fikr asosan ikki vosita bilan insondan insonga yetkaziladi. Ikki vosita ham yozma ravishda qalamga suyanadi. Birinchisi aytaylikki, ovozga asoslangan so'zlar, gap va ma'no yozma ravishda yetkaziladi. Bunisini ilmi qol deyiladi qadimdan. Gapirmasdan yetkazish vositasini ilmi hol deyiladi. Bu ham qalam bilan
ma'lum bir shakllar, ma'lum bir belgilar orqali mantiqiy ma'no yetkazuvchi buni ilmi hol lotinchasiga logogramma deyiladi. Jamiyat qancha taraqqiyotga erishsa, taraqqiyot yuksaklikka erishgan sari logogramma ish beradi. Bugungi kunda informatika olamini logogrammasi tasavvur etib bo'lmaydi. Yoki ko'cha qoidalarini shamolda uchib ketayotgan yo'lovchiga sen u ish qil, bu ish qil deb gapirgunizcha a degancha uchib ketib qolishi mumkin. Logogramma belgisi bilan ehtiyot bo'lgin, u yoq bu yog'iga qarab yurgin degan gapni bir belgi bilan yetkazish bu ilmi hol. Qadimdan yozuvlar turli xil yozuv bor. Oromiy yozuv, urxun yozuvlari, Markaziy Osiyoda Sudiy yozuvlar. Keyin islom dini kelishi tufayli Qur'on yozuvi, bu arab yozuvi demaymiz. Arablardan ilgari bor edi bu yozuv. Keyin turli qobiliyatli farzandlarni ishlatish jarayonida evolyutsion shakllardan boshqa shaklga aylanib ketdi. Bugungi kundagi lotin yozuvini ham abjad so'zini ABCD deyishadi. Kalamanni KLMN, qarashat degan so'zni QRCT. Alfabetda oxiri Z, bu yerda ham Z. Hattoki sonlar bor. Sonlar ham bugungi kundagi raqamlarda 1 dan to 10 gacha bo'lgan, 0 gacha, 9, 0 gacha bo'lgan raqamlar shakli ham abadiy ekan, aslida bor ekan. Ajdodlarimiz aytaylik bugungi kunda yodgorlik obidalarida, ashyoviy arxeologik topilmalardagi yozuvlarda eng qizig'i butun dunyo aholisida, xalqlaridan yurtimizda yashagan xalqlarda farqli tomoni har qanday o'zgarishga ijobiy qaragan va shunga ijodiy yondoshib rivojlantirishga hissa qo'shganlar. Istiqloliyatimiz sharofat tufayli o'z taqdirimizni o'zimizgina hal etilishi, keng eshiklari ochilganligi uchun bugungi kunda ta'lim sistemasida juda ham hech tarixda bo'lmagan imkoniyatlar eshigi ochilib yo'lga qo'yildi. Yosh avlodlar haqiqatdan ham buyuk ajdodlarimizdan qolgan ma'naviy meroslarni, vasiyatlarini, yetukliklarini faqatgina qalam mahsuli, yozma manbalardangina bilishligimiz mumkin. Yaqinda bir katta anjumanda, til anjumanida shu bugungi kungacha Yevropa donishmandlarini, Dante, Goethe va boshqa asarlarini asliyatidan emas, o'zgalar tarjima qilgan nusxadan o'qib yurgan ekanmiz. Asliyati ancha-muncha farq qilar ekan dedilar. Bugungi kunda sobiq zamon sun'iy ravishda o'zligimizni anglash uchun barcha eshiklar mahkam bekitilganini zuqumidan bugungi kundagi zamondoshimiz ko'p narsadan bexabar. Bugungi kunda butun olam ahli ziyolilari e'tirof qilyapti. Haqiqatdan ham dunyoda hayotning yoki ilmi ma'rifatning barcha mash'alalarini ko'targan buyuk ajdodlaringiz, ziyolilar qatlamining 78% allomalari O'zbekiston hududidan chiqqanligini e'tirof etib, ham tahsin va ham ta'zimda ekanligi. Bugungi zamondoshimiz, ayniqsa yosh avlodda zimmasida qanchalar mas'uliyat, qanchalar vazifa borligini qo'lyozmalar orqali biz ajdodlarimizning vasiyatlarini o'rganishimiz mumkin. Uning uchun biz mutaassiblikka yo'l yo'q. Har narsani borligicha qabul qilishlikka himmat kamarini bog'laganmiz. Qo'lyozmalarda, urxun yozuvidami, Sug'di yozuvidami, hatto Avestalar Sug'di yozuvida yetib kelgan bugungi kungacha. Buyuk ajdodlarimiz yozgan. Ajdodlarimizning bebaho merosini bugungi kunda yosh avlod ham munosib davom ettirib kelmoqda. Xattotlik san'ati barkamol avlod tarbiyasida, tarixiy qadriyatlarni o'rganishda ham muhim ahamiyatga ega. Zero bu harflar naqshida bebaho asarlar, noyob tarixiy manbalar va ajdodlarimizning boy tarixi mujassam etilgani hech kimga sir emas. Shukrkim, xattotlik hozirgi kunda Toshkent Sharqshunoslik instituti, Toshkent Islom universiteti, Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn institutida o'rgatilmoqda.
Muhimi esa uni o'rganib, tariximizning o'rganilmagan qatlamlarini tadqiq qiladigan yoshlarning ko'payayotganida. Dunyoni boshqa xalqlarida bitta xalq bo'lishi mumkin, hech o'zgarmaydi. Biz Buyuk Ipak yo'lining chorraha qismida joylashganligimiz uchun mag'rib va mashriqdan chiqqan yangiliklarni o'zlashtiramiz va unga yangilik kiritish bizni suyak-suyagimizga singib ketgan. Ya'ni buyuk ajdodlardan qolgan bugungi kunda genetik qonuniga binoan tinib tinchimaslik, hamisha intilishlik bilan zamon talabiga mos baxt saodat sharoitini yaratish uchun ilm va ma'rifatdan bahramand bo'lishlik uchun hamma aytaylik sharoitlar bugungi kunda muhayyo, bunga shukrona qilmoqimiz lozim.